Assalomu alaykum hammaga. Men hozir Sevil, Ohio, Spitko deman. Mana shu oil change joyini haqiqatda qo'l qoldim. Zo'r servis ko'rsatishadi. Da, epidemiya qattiq. Maska shart ham yo'qda. Xo'sh, bu joyda 2 marta kelishim, 2 marta ham tez sifatli moy alishtirib berish kerak. Hech qanaqa tiq etgan problema bo'lmadi. Endi bugun juma, unaqa odamlar kam. O'zichi montaj o'chirib turganimda, mana mana shu 3 ta liniyada gazeta 40 minut vaqt oldi-da, polni moy alishtirib, polni hammasini to'g'lab berishi. Bu ustaxonada 2 ta odam 20 yildan oshuv o'pti bor-da, haqiqatda ana endi ishini zo'r biladigan odamlar. Aslında bu tıçı uşa moyi alıştırış bilem ki kişinin kişkine servizden kursa çeddi. Demem de haydi uçu moşansının içi de utırış ki şart de bir yos boyup de. Bu tı bana tekinge bataryalarını... Oh, okay, thank you. Appreciate, yeah. Ben bataryalarni anaqa chek qilish, keyin almashtirib berish. 12 oy warranty. Mana shunaqa qilib bu videoni yakunlaymiz. Spitko to'g'risida. Sog'-salomat bo'linglar. Yaxshi kayfiyatda. Ja anglisli kelib qoladi, anaqa tilim. Yaxshi kayfiyatda yuringlar. Xonadon kengligidan fayz baraka va armasin. Tinch bo'linglar.